assalomu alaykum hurmatli uh, farzand kutayotgan erkaklar uch oy oldin bir bolamiz menga bog'lanib uh, mani ukam besh yildan beri farzand ko'rmayapti juda yam qiynalib ketdi borgan bolnitsasi qolmadi borgan tabibi qolmadi borgan sanatoriyasi qolmadi qayerga borsa umuman najot topolmayapti judayam qiynalib ketdi shu bolaga ukamga yordam bermoqchiman nima qilsam bo'larkan siz dori darmonlar bilan shug'ullanasiz manga ozgina maslahat bera olasizmi deb manga telefon qilib qoluvdilar man o'zimni shaxsiy maslahatim taklifimni aytdimki bizni himoimmiz juda yam kuchli qonni tozalaydi virus bakteriyalardan tozalaydi yangi qon ishlab chiqaradi kuchlik shamolli shamollashni qoldiradi -saks bu sahr kasalligini sakson sakkiz процент qondan yuradi yuvadi давленияni tushiradi pasaysa ko'taradi qon ishlab chiqaradi jigarni filtrlab jigarni tozalab beradi orqa gemoglobinni tozalab beradi o'ta kuchli shamollagan bo'lsa kerakda ukangiz mana shu dorini ham bir berib ko'ringchi deb maslahat berib man bu erkaklarni dorisida aytdimki uh, tuxumdonni urug'lantiradi megabaytini o'n mingtaga ko'paytiradi suyuq spermalarni quyuqlashtiradi tualetga borib siyib qaytayotganda olat uchi achishib qolishlar tur tuxumdan turmuq tomonlar qiynalib og'irishlarini yo'qotadi judayam kuchli dori deb ochiq oydin aytdim u bolaga ochiq oydin aytdim xohlang bu doridan olib uch oy iste'mol ichida to'qson dona olib iste'mol qilsin har kuni ujindan bir ujindan so'ng bir kunda bir mahaldan iste'mol qilsin lekin mana bu himo himni har kuni ertalab kechqurun och qoringa och qoringa iste'mol qilsin bu 3 oylik iste'mol buni ham 3 oy iste'mol qilsin har kuni ertalab och qoringa kuniga bir mahal ertalab bir mahal kechqurun bir mahal kuniga 2 mahal faqat och qoringa ertalab kechqurun 2 mahal iste'mol qilib e, mana bu dorini уженdan e, so'ng kuniga bir mahaldan iste'mol qilsin bir kunlik лечениya deb u bolaga man tushuntirdim tushuntiruvdim endi umid nima bo'lgan taqdirda ham eng oxirgi umidimiz deb shu himo himdan uch pachka oldi и erkaklarni dorisidan bir pachka olib jo'natgan e, endi hozir manga telefon qilib juda judayam xursand bo'lib telefon qilyapti iqbol opa juda dil dilidan shu yuragidan qattiq iste'mol yuragidan qattiq ezilib iste'mol qilganmi vaqti vaqtida iste'mol qilib hozir mana kelinimiz bir oylik homilador bo'libdilar avvalambor xudodan lekin bu dorini ta'siri juda yam yuragidan nihoyatda yuragiga olib iste'mol qilganligi uchun hozir bir oylik homilador bo'ldi kelinimiz katta rahmat sog' bo'ling deb juda ham xursand Manam, man ham juda ham xursandman iloyim ta'sir qilganligi uchun man u bolaga aytdimki organizmga har xil ta'sir qiladi balkim bo'lishi mumkin balkim bo'lmasligi mumkin lekin man yuz процен ishonch bilan aytamanki mani o'zimni okam ham yetti yuz yetti yil farzand ko'rmagan man akamga okay, ham mana shu himoimi himo, uch korobka erkaklarni dorisini bir korobka olib berganman sovg'aga iste'mol qiling deb akam okay, hozir uchta qiz degan farzand ko'rib juda ham baxtli juda ham xursand o'ziga o'xshagan shirin shirin farzandlari bor juda ham xursand katta rahmat deyishdi siz ham agar shunaqa bolalar bo'lsa shunaqa vaziyatda qiyin vaziyatdagi bolalar bo'lsa o'z vaqtida ertalab och qoringa bir dona kechqurun ovqatlanishdan oldin o'n besh minutdan oldin bir dona bir paket va ovqatdan so'ng bir mahal uch oy davomida qoldirmasdan vaqtida iste'mol qilsa обязательно xudodan bo'lib chin yurakdan xohlab iste'mol qilsa albatta ab, обязательно xudo xohlasa homilador bo'ladi degan niyatdaman va hammaga shu homilador bo'lib xursand bo'lib telefon qilishlarini so'rayman avvalambor organizm soppa sog' bo'lsa keyin boshqa narsa e, bemalol yuragingizga tatiydi e, kasal bo'lsangiz farzand ko'rolmasangiz bu hayotda inson yashash uchun farzand ko'rish uchun sog'lom bo'lib ko'pgina pul topish uchun insoniyat yaratilgan shu vaqt davomida sakson yil to'qson yil davomida farzandli bo'lib sog'lom bo'lib pul bo'lib baxtli bo'lib yashaganga nima yetsin shu to'rtta narsa inson organizmiga insonni ruhiyatini organizmiga juda katta foydasi bor